odamlarni Afg'onistondan olib chiqish amaliyotlari rahbari Afg'onistondan chiqib ketgan so'nggi amerikalik general-mayor Kris Donahyuning suratlari butun dunyoga tarqaldi. My fellow Americans, the war in Afghanistan is now over. Amerikalik yurtdoshlarim, Afg'oniston urushi tugadi. Men bu urushni qachon tugatish kerak degan masalaga ro'para kelgan 4-chi prezidentman. Men saylovdan oldin Amerika xalqiga bu urushni tugataman deb va'da bergandim. Bugun va'dam ustidan chiqdim. Bu Amerika xalqiga to'g'risini aytish fursati. Endi Afg'onistonda bizning qo'shinlarimiz bo'lmaydi. Afg'onistondagi 20 yillik urushdan keyin men amerikalik yigit-qizlarimizning yangi avlodini u yerga yuborishdan bosh tortdim. Bu ancha oldin qilinishi kerak edi. U 123 mingdan ortiq odam Afg'onistondan olib chiqilganini olqishladi. Ammo Afg'on hukumati uni o'z majburiyatini ado etmaganlikda, Tramp ma'muriyatini esa Taliban bilan bitim imzolagani uchun qoraladi. Biroq odamlarni g'azablantirgan talo-to'pli qo'shinlar olib chiqilishi ustida turgan prezident Biden bo'ldi. Harbiy erkak va ayollarini sharaflaydigan mamlakatda halok bo'lganlarning xotirasi hurmat qilinadi. Ko'pchilikning nazarida Amerika mag'lubiyati sifatida ko'ringan narsa katta zarba bo'ldi. O'ylaymanki, bu vaqtni behuda sovurish bo'ldi. U yerga 2 trillion dollar sarflandi-yu hech narsa o'zgarmadi. Taliban yana qaytdi. Ular ketishimizni kutib turishgandi xolos. Men bu mamlakatni yaxshi ko'raman. Faqat hozir yaxshi holatda emas. U hali o'z holiga qaytadi. Amerikaning dunyodagi o'rni haqidagi bahslarda prezident Baydenning qarori shuni anglatadiki, Afg'onistondagi urushdan vataniga tobutlarda qaytgan 13 jasad so'nggi amerikaliklar edi. Amerikaliklar ularning tirik qaytishini xohlagan edilar. Aftidan janob Bayden bu ishni bundanda yaxshiroq bajarishning chorasi yo'q edi degan gapga ommani ishontira olmadi.